Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam, azizler, Medine-i Munavvare'ye hicret kılgenlerden 10 yıl öttü. Resulümüz aleyhi salatu vesselam, 40 yaşta peygamberlik vazifesini kabul kılıp olganidilar. Ve bu risalat vazifesini ada kılıçlıkta özingiz şahidi bo'lganingizdek qancha-qancha qiyinchilik va mashaqqatlarga, azor va g'ibat va tuhmatlarga ham sabr qildilar. Asosiy o'zini qarindoshlardan bo'layotgan qancha jabr va ustamlarga hammasiga Alloh haqqazza va jallaning bergan buyuk topshirig'i risolat payg'ambarlik vazifasini bajarish asnosida juda katta namuna qilib sabrni bizga ko'rsatib berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Makkada mushriklarni azoriga chidab, Qur'oni Karimdagi har bir oyatlarni yetkizib yurar ekan, 622 milodiy sanaga kelganda o'zingiz shohid bo'lganingizdek, hatto o'zini tug'ilib o'sgan yurtidan ham chiqarishdi. Payg'ambarlik vazifasini bajarish davrida azizlar Xadicha onamizdan, amaklari Abu Tolibdan, amaklari Hamza radhiyallohu anhu'dan, qancha-qancha buyuk-buyuk ashoblaridan Fatima onamizdan boshqa hamma farzandlaridan judo bo'ldilar. 10-chi hijriy sana Madina Munavvarida turganlarida endi Alloh haj ibodatini buyurdi. Va payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam haj qilishlikni niyat qildilar va bu niyatlarni butun sahobalarga yetkizdi. Bu Hajjatul Vado deb atalinadi tarixda. Buni aytmasdan, buni eslamasdan o'ta olmaymiz. Hajjatul Vado deb olishligi aslida birinchi haj ham deyiladi, ammo ko'proq Hajjatul Vado deb kelinadi, chunki bu vidolashuv haji edi. Haj farz bo'lgandan keyin payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam faqatgina bir marta haj qildilar xolos. Boshqa haj qilishlik u zotga nasib etmadi. Ehtimolkim payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam mana shu hajdagi suhbatlari vasiyat ekanligini sahobalar bildi yoki bilmadi. Bilganlari Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar singari zakovatli zirak sahobalar Rasulimiz alayhisolatu vasallamni Hajjatul Vado'da qilgan vidolashish suhbatlarini vasiyat o'rnida qabul qilib yig'lagan edilar. Shunday qilib azizlar, Zulqa'da oyining 25-sida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalar bilan birga Makka-i Mukarramaga haj qilishlik uchun safarga chiqdilar. Bu safar hamma onalarimiz birga hamroh bo'ldilar. Hammalari bilan birga chiqdilar. Zulxulayfa degan joyga kelganda ajib bir baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga bir go'dakni ko'tarib keldilar. Abu Bakr bu go'dakni ko'targanidan xursand bo'lganidan o'ziga sig'mas edilar. Bildilarki Rasulimiz alayhisolatu vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlari Asmo onamiz ko'z yoritdilar. Endigina tug'ilgan chaqaloqni Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam uni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga iqomat aytdilar va xurmo chaylab tanglayini ko'tarib tahnik qildilar. Qandagan baxtli go'dak bo'ldi. Uning vujudiga, uning tanasiga butun olamlarga rahmat bo'lgan Rasulimiz alayhi salatu vasallamning so'laklari hidoyat, iymon va taqvo xamir turishi bo'lib kirdi. Bu Asmo onamizning bolasi tug'ilishligi baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'da qutlab muborakbod qilar ekan, mana shu Zulhulayfa degan joyda Rasulimiz alayhisolatu vasallam g'usl qildilar va hammani ihromga kirishlikka amr qildilar. 100 ming sahoba hamroh bo'ldi. Hammalari o'sha joydan ihromga kirdi va hammalari labbayka allohumma labbayk deb talbiya aytib yo'lga chiqdilar. Bir paytlar Ka'bani tavof qilishlikka ham ruxsat berilmagan, hatto Hudaybiya sulhini tuzib qaytishlikka majbur bo'lgan, Ka'batullohda namoz o'qimoqchi bo'lganida toshbo'ronga uchragan Rasulimiz alayhisolatu vasallam endi Allohning marhamati bilan 100 ming sahoba ila "Ey Robbim, seni chaqirig'inga labbay deb javob beramiz" deb Makka tomon ketdilar. Ular Madinadan yurib-yurib Makka-i Mukarramaga yetib bordilar. Mana shu joyga kirishlari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallam haj amallarini ularga boshladilar va avvalgi umra qilgani kabi quduqdan o'zlari paqirda zamzam suvini olishlikni xohlardilar. Aytdilarki, "Men o'zim paqirni solib zamzam suv olmoqchi edim, lekin mana shu ishim sunnat bo'lib qolib, mendan keyingi ummatimga mashaqqat va mushkul bo'lmasin deb qo'rqaman" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haj amallarini to'la to'kkiz bobomiz Ibrohim Halilulloh qilganidek qilib ado qildilar. Asta-asta hammalari birga yurib
o'sha kundagi ibodatlarni bajardilar. Yo'llarda bir qancha voqealar, bir qancha hodisalar bo'ldiki, biz bularning hammasiga to'xtalib o'tmadik. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 8-chi Zulhijjada Minoga bordilar. Undan keyin o'zlari ham o'sha kuni Minoga borib turdilar-da, bomdod namozini o'qiganlardan keyin yo'lga tushdilar va Zulhijjaning 9-chi kuni juma kuni Arafatga bordilar. Peshingacha o'sha joyda turib, quyosh tepadan oshib to' g'arbga og'a boshlaganida birdan amr qildilar. Odamlarga aytinglar, jim bo'lishsin deb buyurdilar. Hamma jim bo'ldi. 100 ming haj qilmoqchi bo'lgan sahobalar boshlariga qush qo'nsa uchib ketmaydigan darajada jimlik bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamning suhbatlariga quloq sola boshladi. Sahobalar aytadilarki, biz payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning Hajjatul Vado'dagi oxirgi xutbalarini eshitganimizda, bu xutba ya'ni mavize emas, go'yo vasiyatga o'xshab ketgan edi deydi. Ko'pchilik ko'ziga yosh olib eshitgan edi shunda. Ushbu xutbalardan parchalar keltiramiz siz azizlargaki, biz ham 14 asr muqaddam go'yo sahobalar bilan birga Arafat tog'ida turib Rasulimiz alayhissalotu vasallamga quloq solgandik. Quloq solaylik. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalotu vassalam qasvo tuyasida turib mavizasini boshladilar. Arafat tog'ida turib o'qilingan bu xutbalari uzun bir va'z bo'ldi. Go'yoki vasiyat bo'ldi. Ushbu va'zni aytganlardan keyin Rasulimiz alayhissalotu vassalam 3 oy yashab olamdan o'tgan edilar. Ehtimolki, shuning uchun ham bu mavizasi butun insoniyatga omonat vasiyat o'laroq bo'lgan bo'lsa ajab emas. Rasulimiz shunday dedilar. Hamd va sano Allohga bo'lsin. Uni ulug'laymiz. Unga hamd aytamiz. Undan yordam so'raymiz va mag'firat tilaymiz. Unga tavba qilamiz. Yomon amallarimizdan, o'z nafsimizni sharridan Alloh panohiga qochamiz. Alloh yo'lga solganini adashtiradigan yo'qdir. Olamni yaratgan u yolg'iz o'zidir. Uni sherigi yo'qdir. Guvohlik beraman kim Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning quli ham payg'ambaridir. Ey Allohning bandalari, sizlarni taqvoli bo'lib Allohdan qo'rqishlaringizni tilayman. Hammangizni Allohning to'at ibodatiga chaqiraman. Sizlarga nima narsa foydali bo'lsa shuni aytaman. Ya ayyuhannas, ey odamlar, mendan shu so'zlarni aniqlab olinglar. Shu yildan so'ngra yana bu yerda sizlar bilan ko'rishamanmi yoki yo'qmi, buni bilmayman. Shuning uchun bugun sizlarga ko'p narsalarni aytib topshirganman. Ey odamlar, sizlarni qoninglar va molinglar bir-birlaringa haromdir. Shu kundan boshlab qiyomatgacha bu hukm o'zgarmasdir. Shu oyda, shu shaharda bu Arafa kunining hurmatini saqlagandek, ularning ham hurmatini saqlanglar. Har kimga bir kishi omonat qo'ysa, uni hech xiyonat qilmay egasiga topshirsin. Bu kundan keyin hech kim sudxo'rlik qilmasin. Islom dinida bu ish haromdir. Ey odamlar, shuni bilinglarkim, xotinlaringiz sizlarni yordamchilaringizdir. Ularni boshlariga ega bo'lolmaysiz. Alloh omonati bilan ularni oldingiz. Alloh amri bilan sizlarga halol bo'ldilar. Shunday bo'lgach, xotinlarga zulm qilishdan saqlaninglar. Ey odamlar, mu'min mu'minning qarindoshi, aka-uka og'asidir. Mu'minlar bir-birlariga o'zlari suyib bermasalar, o'zlari rozi bo'lib bermasalar, roziliksiz bilan olgan mollari haromdir. Mening bir Allohning bandalaridirsiz. Otanglar birdir. Barchalaringiz Odamdan tarqalgansizlar. Odam esa tuproqdan yaratildi. Kim taqvolik bo'lsa, Alloh oldida qadri shudur. Arabni ajamdan ortiqligi yo'qdir. Kim taqvolik bo'lsa, ana shu ortiqdir. Ey bora Xudoyo, Allohim o'zing guvoh bo'l, seni amringni bandalaringga yetkazdim. Mening ushbu so'zlarimni ushbu joyda hozir bo'lib turganlar, bu joyda bo'lmagan g'oyiblarga yetkazinglar. So'zlarimni eshitganlar, eshitmaganlarga yetkazsinlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday ma'viza qildilar. Sahobalar hammalari
sidqi dildan, yurakdan eshitdilar. Ayni mana shu mo'jizani qilayotgan mahalda azizlar, Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyatlardan biri nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalom tuya ustida turganlarda vahiy kelishlik holati bo'lib qoldi. Vahiy qabul qilganligidan keyin sahobalarga qarab Qur'oni Karimdagi mana bu oyatni nozil bo'lganini yetkizdilar. Estaizu billah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya'ni Alloh taolo bugun sizlarni dinlaringizni mukammal qildim, kamoliga yetkazdim. Barcha ne'matlarni itmomiga yetkazdim. Sizlar uchun islom dinini xohlab, uni sizlarga din qildim. Ushbu oyat nozil bo'lganda dinimiz mukammal bo'lganligini va dinimizni islom dini ekanligiga Allohni rozi bo'lganligi va barcha ne'matlar itmomiga yetkazilganligini bayoni bor edi. Oyatning azamatidan, oyatning ulug'ligidan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam minib turgan tuyalari yerga cho'kib qolgan edi shunda. Mana shu kuni hammalar xursand bo'ldilar. Dinimiz mukammal bo'libdi, ne'matlar oxiriga yetibdi deb xursand bo'ldilar. Demak, endi Qur'on oyatlari boshqa nozil bo'lmaydi. Endi boshqa hukmlar kelmaydi. Hamma mana shunga xursand bo'lib turgan bir pallada Hazrat Umar yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam: "Ey Umar, nega yig'layapsiz?" dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu: "Ya Rasululloh, dinimiz har kuni o'smoqda edi. Bir narsa mukammallikka yetgandan keyin endi u asta orqaga ketadi deb yig'layapman," dedilar. Rasulimiz tabassum qilarkan: "To'g'ri aytasiz," dedi. Hamma xursand bo'lib turgan bir paytda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham yig'lardilar. Sahobalar oldilari kelib: "Ya Abu Bakr, nega yig'laysiz? Axir bugun bayram-ku. Dinimiz mukammal bo'ldi. Hamma ne'matlar itmomiga yetdi. Dinimizni islom dini deb atalib bizga ato qilindi. Alloh bunga rozi bo'ldi. Siz nega yig'laysiz?" deganlarida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu: "Sizlar oyatning ma'nosini tushunmayapsizmi? Modomiki endi dinimiz mukammal bo'lgan bo'lsa, endi boshqa Qur'on oyatlari kelmaydigan bo'lsa, endi Allohning hukmlari yer yuziga boshqa kelmasa, demak Rasulimiz alayhisolatu vasallamni payg'ambarlik xizmati oxiriga yetibdi. U zotdan ajralishlik vaqti kelibdi," deb yig'ladilar. Sahobalar buni eshitib hammalari yig'lab yubordilar. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu: "Sizlar ichingizda eng olimingiz ekanligi bilinib turibdi," dedilar. Mana shu kuni butun sahobalar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan omonat olaroq ushbu nasihatlarini, ushbu mavizalarini eshitib, mana azizlar 14 asr bo'ldiki bizgacha yetib kelmoqda. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu joyda mavizalarini tugatib Minoga qarab ketdilar. Minoga borib shaytonga tosh otish marosimini o'tkazgani keldilar va bu yerda ham bir oz vaz qildilar. U joyda odamlarga zinoni haromligi, zinoni ziyonlari haqida gapirdilar va yana qaytadan ta'kidlab insonlarni qonini to'kish harom ekanligini aytib o'tdilar. Insonlar bir-birini molini zo'rlik bilan olishdan qaytardilar. Ularni obro'sini tushirishdan ham qaytarib, bu ishni ham harom ekanligini Minoda yana bir bor eslatdilar va yana bir karra: "Allohim, seni buyrug'ingni yetkazdim," dedilar. So'ng sahobalarga qarab: "Men sizlarga Allohning buyruqlarini yetkazdimmi? Men sizlarga Allohning buyruqlarini yetkazdimmi?" dedilar. Sahobalar: "Ore, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, yetkazdingiz," dedilar. Rasul azizlar, bugun Rasulimiz alayhisolatu vasallam qayta-qayta ta'kidlab, mu'minlarni bir-birlariga qoni harom, moli harom, obro'sini tushirish harom degan narsaga qanchalik darajada amal qilyapmiz? O'zimizni vijdonimizga qaraylik. Payg'ambarimiz alayhissalom bu so'zlarni yetkizar ekanlar Allohni guvoh qilgan edilar. Buni doimo yodimizda tutmoqligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qurbonlik qiladigan joyga yetib keldilar va Madinadan chiqishlarida 100 ta tuya qurbonlikka olib oluvdilar. Mana shundan 60 tasini o'z qo'llari bilan qurbonlik qildilar. Qolganlarni Hazrat Ali'ni vakil qilib o'z nomidan qurbonlik qilib so'yishlikka buyurdilar. Minoda 2 kun turib, 3-chi kuni tushdan keyin Makkaga qarab ketdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda chodirlari Mino tog'ida Muhassab degan joyga tikilgan edi. Xufton namozi o'qilguncha shu yerda turib, bir ozgina uxlagandan keyin kechqurun Makkaga kirib bordilar. Sahar vaqtida Nido tawofini qilgandan so'ng
Madina Munavvariga qarab yo'lga tushdilar. Rasulimiz alayhissalotu vassalam eng oxirgi hajni va eng oxirgi Arafatdagi o'zlarini vidolashuv so'zlarini aytib qaytdilar. Mana shu voqeadan keyin payg'ambarimiz alayhissalom 3 oy yashadilar. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Muhtaram azizlar. Tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turkum suhbatlarimizni qilib Alloh qodir qilgancha Rasulimiz alayhi salomning hayotlaridan ba'zi parchalarini o'rgangan bo'ldik. Bugun endi azizlar ko'zimizda yosh bilan, qalbimizda mahzunlik bilan, vujudimiz titragan holda Rafiqul A'lo sari Rasulimizning bu dunyodan bizlarni tashlab ketishlarigacha yetib keldik. Shunday ekan bugun siz azizlar bilan Rasulimiz alayhi salatu vasallamdan judo bo'lish tarixini o'rganamiz. U zotga salovat va salomlar aytib, u zot bilan go'yoki xayrlashgandek bo'lamiz. Islom da'vati mukammallashib, vaziyatni ustidan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam to'la hukmronlikni o'z qo'liga olgach, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning vujudlaridan hayot hamda tiriklik bilan vidolashuv belgilari zohir bo'la boshladi. Bu holat uzotning so'nggi so'zlari, ba'zi qilayotgan ishlaridan yaqqol ko'rinib turar edi. Hijriy 10-yili Ramazon oyida 20 kun e'tikofga o'tirdilar. Odatlar bo'yicha har yili faqat 10 kun e'tikofda o'tirar edilar, ammo bu yili 20 kun o'tirdilar. Mana shu yili Qur'onni Jabroil alayhissalomdan 2 marotaba o'tkazib oldilar. Har doim 1 marta xatm qilardilar, 2 marta o'tkazdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hijriy 11-yilning safar oyi boshlarida Uhud maydoniga bordilar. Tiriklar va hayotdan ko'z yumganlar bilan vidolashuvchi kishidek shahidlar haqqiga duo qildilar. Uhuddagilarga qarab duo qilib, ularning haqlarida o'sha joyda iliq gaplarni gapirdilar. So'ng masjidga qaytib keldilar. Masjidga qaytib kelib, minbarga chiqdilar va ularga qarab mavize qilar ekan sahobalarga qarab shunday dedilar: "Men sizlardan oldin borib turaman va men sizlarga guvohdirman. Qasam ichib aytamanki, men hozir hovuzimga qarab turibman, ya'ni hovuz Kavsarimga qarab turibman. Menga yer xazinalarining kaliti ato etildi. Qasamki, mendan keyin sizlarni mushrik bo'lib ketishingizdan qo'rqmayman, balki o'sha yer xazinalarini deb talashib tortishingizdan qo'rqaman", dedilar. Shu kunlari yarim tunda Baqi qabristoniga bordilar. U yerda yotganlarga istig'for aytdilar va ularga qarab "Assalomu alaykum, ey ahli qubur. Sizlar duch kelgan narsalar kelajakdagi insonlar ro'paro keladigan narsalarning ichida eng yengili. Qorong'u tun zulmati kabi endi fitnalar biri ikkinchisini quvib kelmoqda. Keyingisi avvalgisidan yomonroq", dedilar. Va qabr ahliga qarab "Bardam bo'linglar. Albatta biz ham sizlarni ortingizdan yetib oluvchimiz", dedilar. Bu holat Rasulimiz alayhi salatu vasallamni go'yoki bu dunyodan ketishga taraddud ko'rishlari edi. Hijriy 11-yil safar oyining 28-chi kunida, dushanba kuni Rasulimiz alayhi salatu vasallam Baqi qabristoni yonida bir janozada ishtirok etdilar. Janozadan qaytib kelayotganlarida birdan boshlariga qattiq og'riq kirib ketdi. Istimalari ko'tarilib ketdi. Istimalari shu qadar ko'tarildiki, ustiga bog'lab qo'ygan matoni ustidan ham bilinib turardi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bemorliklari boshlangan kundan boshlab shu kundan 11 kun odamlarga imom bo'lib namoz o'qib berdilar. Kasalligi esa hammasi bo'lib 13 yoki 14 kun davom etdi. Boshlari og'rib uyga kirib bordilar. Kirsalar Oyisha onamiz "Voy boshim" deb o'tirgan ekanlar, o'zlarining boshini og'rib turganini ko'rdilarda "Sen emas, meniki voy boshim" dedilar. "Meni boshim qattiq og'riyapti" dedilar. Shunda
sizni ham boshingiz og'riydimi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb so'radilar Oyisha onamiz. Aytdilarki, odatda payg'ambarlar hamma narsada boshqalarga nisbatan ko'proq bo'ladi dedilar. Ikki marta qattiqroq og'riydilar, og'risa ham dedilar. Haqiqatda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning boshlari qattiq og'riyotgan edilar. Oyisha onamizga qarab, og'risang Allohdan so'ra, men hayotligimda olamdan o'tib olsang, seni janozangni o'zim o'qigan bo'lardim dedilar. Oyisha onamiz bir oz bu gapga xafa bo'ldilar. Ha, mendan keyin boshqalar ayollar bilan qolasizda dedilar. Rasulimiz esa mayingina tabassum qilib kulib qo'ydilar. Haqiqatda Rasulimiz alayhisolatu vasallamni o'zlarini janoza o'qishligidan, o'zotni qabrga qo'yishligidan ortiqroq baxt yo'qligini keyinchalik Oyisha onamiz tushungan edilar. Shunday qilib kasallik avj ola boshladi. Rasulimizning so'nggi haftasi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning betobliklari ancha og'irlashib qoldi. O'sha paytda ham ayollarni uylariga birma-bir borar haqqini ado qilardi. Maymuna onamizning uylariga kelganida qayta-qayta so'radilar. Kasallar ancha kuchayib ketganida onalarimizga qarab, ertaga kimni uyida bo'laman o'zi dedilar. Hadi bu gapni so'raganlardan keyin barcha onalarimiz birlashib, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaysi uyda turishni xohlasalar shu uyni ixtiyor qilsinlar dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom, unday bo'lsa meni Oyisha oldiga olib borib qo'yinglar dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam umrini so'nggi kunlari suyuklik ayollari Oyisha onamizning uylarida o'tkazdilar. Maymuna onamizning uylaridan Fazl ibn Abbos radhiyallohu anhu va Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhuning yelkalariga osilgan holda bazur yurib Oyisha onamizning uylariga bordilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam fazl bilan Hazrat Ali'ning yelkasiga qo'llarini qo'yib ketayotganda oyoqlarini yurib emas, oyoqlari bilan go'yo yer chizib osilib Oyisha onamizning uyiga kirib bordilar. Oyisha onamizni oldilariga kirganlaridan keyin yotib qoldilar. Oyisha onamiz to'xtamasdan Falaq va Nos surasini o'qir va Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'rgatgan duolarni o'qib, go'yoki mani qo'limdan sizni qo'lingizni o'zi tabarruk deganlaridek Rasulimizning qo'llariga dam solar va bu bilan Rasulimizning tanalarini surkab qo'yardilar. Dunyodan o'tishlaridan 5 kun oldin, chorshanba kuni, dardlari kuchaydi. Badanlardagi isitma haroratini balandligi, og'riqni zo'ridan hatto Rasulimiz alayhi salom hushidan ketib qoldilar. O'zlariga kelgach, menga 7 quduqdan suv olib kelinglar dedi. 7 7 xil quduqdan nechta suv olib kelishni buyurdi. Nega bunday qildilar o'zlari bilardilar. 7 suvni olib keldilar va o'sha 7 suvni og'zini berkitgan olib kelgan holatida tog'ariga chiqib turdilar. Oyisha onamiz ustidan quydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ustidan to'q qarzini olsin dedilar. Sahobalardan bu gapni eshitganlardan keyin payg'ambarimiz alayhisolam yana qaytarib aytdilarki, agar kimda meni haqqi bo'lsa, u haqni so'ragan odam sizlarning ichingizda eng yaxshi odam bo'ladi dedilar. Bir sahoba o'rinlaridan turib, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sizda meni 3 dirham haqqim bor dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam, ey Fazl, tezda 3 dirham bering dedilar. Sahobalar u kishiga qarab, qanday bo'ldi axir? Sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 3 dirham so'radinga deydilar. Eshitmadinglarmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kim shu ishni qilsa sizlarni eng menga yaxshilik qilganinglar, eng yaxshilar bo'lasizlar dedi-ku. Men shuning uchun buni qildim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yana qaytib ulardan so'radilar. Biror bir kishiga azor berib qo'ygan bo'lsam, biror bir kishini menda qasdi bo'lsa olsin dedilar. Qiyomatga qolmasin dedilar. Shu payt sahobalar ichida Ukkosha ibn Muhsin degan bir sahoba bo'lardilar. Bu sahoba ashara-i mubasharadan tiriklik mahalda jannatiligini xabari berilgan sahobalardan biri. O'rinlaridan turdilarda ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Bir necha marotaba so'raganingiz uchun o'tira olmasdan turdim. Qaysidir bir jangda edik. Siz qasdanmi yoki noqasdanmi bilmayman, meni belimga birmasdan qamchi urib yuborgansiz dedi. Mana shu mani haqqim bor dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom albatta men qasdan qilmayman, adashib qilgan durman ukosha dedilar. So'yla chaqirdilarda ke dedilar. Mana belim senga muntazir. Qastingni ol dedi. Sahobalar hammalari hayratlanib ketdilar. Bu qanday gap dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar ey Ukkosha, axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni urasanmi dedilar. Mana meni belimni ur. Mana jonim senga fido bo'lsin deganidilar. Payg'ambarimiz alayhisolam hammalariga sizlar aralashmanglar. O'tiringlar joyingizga dedi. Kim Ukkosha
qastingni ol dedi. Ukosha keldi, qo'liga qamchini oldi. Sahobalarning nafaslari tiqilib qolgan. Hammalari hayron. Nahotki butun olamlarga rahmat bo'lgan zoti bo barakotni beliga hozir qamchi urilsa. Nahot Ukosha shunchalikka borsa. Hamma hayron. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga kelgan Ukosha radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalomga qarab, "Ya Rasululloh, ming bor uzr so'rayman. Siz meni urganingizda tanam yalang'och edi. Siz esa ko'ylagingiz bilan turibsiz. Ustingizdagi choyshabingizni oching," dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, "Shundaymi?" dedilar. "Mana," deb tanasini ochdilar. "Urgin endi," dedi. Shu payt Ukosha qamchisini yerga tashladi-da, cho'kka tushib Rasulimizning bellariga yuzlarini tekkizib o'pdi. Yuzlarini surkab yig'ladilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ota-onam sizga fido bo'lsin. Sizni urgani kim jur'at qilar edi? Sizni tanangizga mani tanam tegib qolsin va bu men uchun qiyomatda rohat bo'lsin," dedim, deb yig'lab yubordilar. Bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bilan eng oxirgi marta ko'rishishi, vidolashishi va oxirgi marta bu zotning muborak tanasiga uning yuzlarini tegishi edi. Sahobalarning ko'zlariga yosh keldi. Ukosha esa mana shu ishi bilan o'ziga yana bir karra jannati ekanligini nishonasini xulqi bilan ko'rsatdilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sahobalarga vasiyat qildilar. Ularga qarab, "Sizlarni ansonlarga yaxshilik qilishga buyuraman. Chunki ular mening eng yaqin va sirdosh kishilarimdir. Ular o'z zimmalaridagi vazifalarini to'kis ado etdilar. Endi oladigan mukofotlari qoldi. Shunday ekan, ulardan yaxshilik qiluvchilar tomon oshiqinglar. Yomonlik qiluvchilarni kechiringlar," dedilar. Yana bir rivoyatda payg'ambarimiz alayhissalom ularga qarab, "Odamlar ko'payadilar, ansoriylar esa kamayadi. Hatto taomning tuziga o'xshab kam bo'lib qoladilar. Kimki birovga foyda yoki zarar yetkaza oladigan vazifaga tayinlansa, ularning yaxshilar tomon oshiqsin va yomonlarini kechirsin," dedilar. Keyin bir gap aytdilar. Sahobalarga qarab, "Alloh bir bandasiga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi, yoki uni olishlikni buyurdi, yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini didorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi," dedilar. Abu Said Xudriy radhiyallohu anhu aytadi, sahobalar shunda xursand bo'lib turganda Abu Bakr Siddiq yig'lab, "Ota-onam sizga fido bo'lsin, ya Rasululloh," deb yubordilar. Sahobalar hayron bo'lib, "Nega unday deyapsiz, ya Abu Bakr Siddiq?" dedilar. Axir payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bir odamga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi, yoki uni olishlikni buyurdi, yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini didorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi, deyapti-ku," deganlarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yig'lab turib, "Bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning o'zlari-ku," dedilar. "Demak, Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizni tashlab ketishlikni ixtiyor qilibdilar, tushunmayapsizlarmi?" dedilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning sahobalar ichida eng olimi ekanligidan nishona edi. Shuning uchun Rasulimiz alayhissalotu vasallam shundan so'ng sahobalarga qarab, "Albatta odamlar ichida menga Abu Bakrdan ko'ra hamrohlik qilishda va mol-mulkini sarflashda marhamatliroq bo'lgan biror kishi yo'q," dedilar. "Agar men Robbimdan boshqasini halil, ya'ni yaqin do'st qilganimda edi, albatta Abu Bakrni halil qilgan bo'lar edim," dedilar. Lekin islomdagi birodarlik va mehr-muhabbat afzaldir. Ushbu masjidga tutash barcha eshiklar berkitilib yuborilsin, magaram Abu Bakrning eshigigina ochiq qolsin, chunki men uning eshigidan nur chiqib turganini ko'ryapman," dedilar. 4-chi kun, ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning vafotlaridan 4 kun oldin, payshanba kuni edi. Dardlari yana og'irlashib qoldi. Shu holda bo'lsalar ham, "Kelinglar, men sizlarga bir narsalarni yozib beraman. Shundan so'ng sizlar aslo adashmaysizlar," dedi. Uzotning huzurlarida bir nechta kishilar, jumladan Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu ham bordilar. Hazrat Umar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari zo'raydi, xat yozish uzotga og'irlik qiladi," dedilar. Uzotga qarab, "Bizda Allohning kitobi bor, shuning o'zi kifoya qiladi," dedilar. Shunda uydagi turganlar tortishib qoldi. Ba'zi birlari qog'oz olib kelamiz dedilar, ba'zi birlar qog'oz keltirmaylik dedilar. Hazrat Umar tomon bo'lganlar bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalom bu ixtilofdan xafa bo'ldilar-da, ularni hujrani tark qilishlarini so'radilar. Chunki payg'ambarimiz alayhissalomning eng yomon ko'rgan narsalari ixtilof qilishlik edi.
Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari og'ir bo'lishiga qaramay, to shu kun, ya'ni vafot etishlaridan 4 kun oldin payshanba kunigacha barcha namozlarni o'zlari imom bo'lib o'qib berdilar. O'sha kuni shom namozini ham o'zlari o'qib berib, unda Zam suraga Mursalot surasini qiroat qilib berdilar. Ammo xufton paytiga borib, dardlari zo'rayib ketdi. Masjidga ham chiqa olmadilar. Oyisha onamizga qarab, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, odamlar namozni o'qidilarmi Oyisha dedilar. Oyisha onamiz, yo'q ya Rasululloh, ular sizni kutishmoqda dedilar. Unda bir idish suv olib beringlar dedilar. Bir suv olib kelindilar, ustidan quydirib g'usl qildilar. Keyin o'rinlaridan turayotib, qushlardan ketib qoldilar. O'zlariga yana kelib, "Ey Oyisha, odamlar namoz o'qidilarmi?" deb so'radi. "Yo'q ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'zlarini kutyaptilar" dedi. "Menga suv olib kelinglar" dedilar. Yana ustiga suv quydirdilar. Yana turganidilar. Yana hushidan ketib qoldilar. Yana o'zlariga kelib, "Oyisha, odamlar namoz o'qib bo'lishdimi?" dedilar. Oyisha onamiz yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ular sizni kutmoqdalar" dedilar. Yana suv quydilar. 3-chi marta shunday bo'lganidan keyin yotib qoldilar-da, "Aytinglar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarga imomlik qilib bersin" dedilar. Shu kundan e'tiboran Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu 17 namozga imomlik qildilar. Oyisha onamiz bu gapni eshitib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, otam Abu Bakrni o'rniga boshqasini o'tkazaylik. Otam Abu Bakr Siddiq juda ham ko'ngillari nozik odam. Mehrobda sizni oldingizga o'tganda yig'lab ovozlari chiqmay qoladi" deb otalarini ehtiyot qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imomlikka o'tsinlar" dedilar. 3 marta qaytarsa ham 3 marta Oyisha onamiz iltimos qilib turdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Sizlar xuddi Yusuf alayhisalom qissasidagi ayollarga o'xshaysizlar" dedilar. "Abu Bakrga aytinglar, odamlarga imom bo'lib namoz o'qisin" dedilar. Bu gapdan keyin chora qolmadi. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga amr qilindi. U zot imomlikka o'tdilar. Bazo'r o'tdilar. Oyisha onamiz to'g'ri aytgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mehrobga borar ekanlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'rniga imomlikka o'tayotganda yig'laganlardan ovozlari tiqilib qoldilar. Vafotlardan 3 kun oldin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga, azizlarga ba'zi vasiyatlarni qilar ekan, ularga qarab, "Ogoh bo'linglar, har biringiz Allohga yaxshi gumon qilgan holda vafot etinglar" degan gaplarni gapirdilar. Vafotlardan 2 kun oldin, shanba kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biroz o'zlariga keldilar va 2 kishining yordami bilan peshin namoziga chiqdilar. Bu payt Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobalarga imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Ular Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rib, ortga chekinmoqchi bo'lganida Rasulimiz alayhisolam, "O'rningda tur" deb qo'llar bilan mundoq ishora qilib qo'ydilar. "Meni uning yoniga o'tkazinglar" dedilar. U zotni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni chap tomoniga o'tkazdilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiy boshladilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu iqtido qilib odamlarga u zotni takbirlarini eshittirib turdilar. Vafotlaridan 1 kun oldin, yakshanba kuni, Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zini qullarini ozod qildilar. Oyisha onamizga chaqirib, "Bisotimizda qancha pul bor?" dedilar. "6 yoki 7 dinor pullarimiz bor" dedilar. "Musulmonlarga sadaqa qiling" dedilar. "Uydagi hamma narsalarni hadiya qiling" dedilar. O'sha kuni tunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizga fonusga quygani yog'i yo'qligidan bir diga 30 so arpa evaziga o'zlarini sovutlarini garovga bergan edilar. Dushanba kuni odamlar bomdat namozda turgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizning hujrasidagi pardani ochib qaradilar. Sahobalar saf tortib turibdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bazo'r hujra oldiga kelib pardani ochib shundoq qaradilar. Sahobalarni saf tortib namoz o'qib turganini ko'rib, ularga qarab tabassum qildilar, jilmaydilar, go'yoki ular bilan xayrlashdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan chiqqan nur, u zotni muborak muattar hidlari, u zotni tabassumini musulmonlar hammalari sezib turdilar. Hatto ba'zi birlari namozlarini buzib yuborib Rasulimiz alayhisolatu vasallamning
namozga chiqmoqchi bo'lishliklarini xohladilar. Lekin Rasulimiz alayhissalom ularga namozingizni davom ettiringlar deb ishora qildilar. Pardani tushirdilar. Azizlar, bu parda sahobalar bilan xayrlashish pardasi edi. Eng oxirgi marta qaralgan nigoh edi. Eng oxirgi marta sahobalarga tushgan nur edi. Pardani yopdilar-da uylariga kirib ketdilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz alayhissalom keyingi namoz vaqtiga yetmadilar. Choshgoh vaqti edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Fatima onamizni chaqirtirdilar. Uni qulog'iga bir nimalar deganidilar. Fatima onamiz yig'lab yubordilar. Keyin yana chaqirib quloqlariga yana bir narsa deganidilar. Bu safar u zot xursand bo'lib ketdilar. Oysha onamiz aytadilarki, biz keyinchalik Fatima radhiyallohu anhodan nega shunday bo'lgan edi deb so'raganimizda, u zot va barakat menga kelib, kasalligi sabab vafot etishlarini aytganda men yig'ladim. Keyin quloqimga qizim yig'lamagin. Ahli oilalarim ichida birinchi bo'lib men sen bilan ko'rishaman deganlardan keyin xursand bo'lib kuldim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizga butun olam ayollarining sayyidasi ekanidagi xush xabarni ham aytdilar. Fatima radhiyallohu anha Rasulimiz alayhisolatu vasallam boshlaridan o'tkazayotgan dardni qattiqligini ko'rib yig'lab yubordilar. Otajon, dard alamlarda qoldingiz, og'riyapsizmi dedilar. Alam tortyapsizmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom qizim, bugundan keyin otangga bunday dard tortishlar bo'lmaydi dedilar. So'ngra Fatima onamizga iltimos qilib nabiralari Hasan va Husaynni chaqirtirib keldilar. Ularni bag'rlariga bosib o'pdilar. Ularga asta vasiyat qildilar. Doimo yaxshilik qilishlikka buyurdilar. Boshqa ayollarni ham chaqirdilar. Ularga pand va nasihat qildilar. Ular bilan xayrlashdilar. Og'riq tobora kuchayib borardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Haybarda ovqatga qo'shilgan zaharni yegan ta'sirini sezib turardilar. Hatto u zot, ey Oyisha, Haybarda yegan taomga qo'shilgan zahar alamini hozirgacha tortyapman-da deb qo'yardilar. Yuzlariga yo'l-yo'l yopinchiqlarini tashlab olgan edilar. Nafaslari bo'g'ilib ketsa, yuzlarini ochar va mana shu holda turib ham oxirgi so'zlari va vasiyatlarini bayon etardilar. Odamlarga aytinglar, namozga ehtiyot bo'lsinlar, namozni mahkam bo'lsinlar, qo'l ostidagilarga rioya qilsinlar deb vasiyat qilardilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam endi o'zlari bilan o'zlari avori bo'lib qoldilar. Oyisha onamiz u zotning boshlarini quchog'iga oldi. Oyisha onamiz aytadilarki, Allohning menga ato etgan in'omi bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mening uyimda, mening kunimda va mening bag'rimda jon berganlaridir dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha holatda yotganlarida Abdurrahmon, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'g'illari kirdilar. Uning qo'lida misvak bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam misvakka qarab turganlarini ko'rib Oyisha onamiz, "Ya Rasululloh, misvak qilasizmi?" dedilar. Rasululloh boshlari bilan "Ha" deb ishora qildilar. Misvakni olib beruvdilar, qattiq ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallamda misvakka bo'lgan ishqlarini ko'rgan Oyisha onamiz, "Tishimda yumshatib beraymi?" dedilar. "Ha" dedilar. Oyisha onamiz misvaklarini olib og'izlarida yumshatib berdilar. Va oxirgi marta Oyisha onamizning so'laklari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning so'laklari qo'shilib ketgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu holatda yotarkan La ilaha illalloh, albatta o'limning talvasasi bor, o'limning sakaroti bor deb qo'yardilar. Misvoy qilganlardan so'ng qo'llari yoki barmoqlarini ko'tarar, ko'zlarini shiftga qaratar va lablari qimirlay boshlardilar. Shu holatda ham Oyisha onamizga vasiyat qilardilar. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalotu vassalamning bu dunyodan ketishlari ummatning yetim qilish holatlariga ham yetib keldik. Azizlar, shaxsan men uchun qancha-qancha mu'izalar, qancha-qancha xutbalar qilgan bo'lsam-da, eng og'ir xutba, eng og'ir mu'iza Rasulimiz alayhissalotu vassalamning jon berishlarini aytish. Mana shu holatni ifoda qilar ekanmiz, Rasulimiz alayhissalotu vassalamga bo'lgan muhabbatimiz yanada ziyoda bo'lishligini Allohdan so'rab, eng oxirgi nafaslari, eng oxirgi hayotlarini sizlarga izhor qilaman. Rasulimiz alayhissalotu vassalam Oyisha onamizning ko'ksilariga boshini qo'yib yotibdilar.
oxirgi marta misvoy qildilar, muattarlandilar, xushbo'ylandilar, Allohning huzuriga misvoy qilgan holatda borishlikni ixtiyor qildilar. Qandaygan pokiza zota, qandaygan ozoda zot Allohning huzuriga dunyodan jon berishdan oldin ham muattarlanib boradigan zot. Allohim, mana shunday zotga bizni ummat qilganing uchun o'zingga shukronalarimiz bo'lsin. Rasulimiz alayhissalotu vassalam misvoy qilib bo'ldilar, yana qiynalar, jonlari og'rir edi. Ba'zan shu darajada bo'lardiki, qo'llarini suvga tiqib, idishga olingan suvda yuzlarini artar. Oyisha jon berishni talvasasi bo'ladi, uni aziyati bo'ladi. Jon berish qiyin deb qo'yardilar. Oyisha onamiz esa Rasulimiz alayhissalotu vassalamning mahkam bag'rlariga bosib, boshlarini silab turardilar. Onajon, ey Oyisha onamiz, qandaygam jasoratli ayolsiz, qandaygam quvvatli ayolsizki, Rasulimiz alayhissalotu vassalamni Azroil alayhissalom ruhini olayotganda qarab turishlikdek jasoratga ham ega bo'lgan biz ummatning onasi siz Oyisha-i Siddiqadan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Mana shu holatda Rasulimiz alayhissalotu vassalamning oldilariga Usoma ibn Zayd kirib keldilar. Yoshlik chog'larida xuddi o'z nabirasidek ko'rgan bu sahoba yoshi o'smir yoshiga yetgan. Go'daklik chog'ida Rasulimiz alayhissalotu vassalam erkalatgan va eng suyukli sahobalaridan o'zining qulini o'g'li bo'lishiga qaramasdan go'yo nabirasidek yaxshi ko'rardilar. Mana shu sahoba oxirgi marta Rasulimiz alayhissalotu vassalamning oldilariga kirib keldilar. Kirsalar, Oyisha onamizning yelkalariga, ko'ksilariga boshini qo'yib yotar, og'ir og'ir nafas olardilar. Usoma salom berib, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Qarangki azizlar, hali hech kim birortasi qola olmagan narsani so'radilar. Eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyodan tashlab ketayotganlarida, dunyodan o'tayotganlarida Usomani so'ragan narsasini qarang, ya Rasululloh, menga duo qiling dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Usomani yaxshi ko'rganligi uchun so'zlarini qaytara olmadilar. Duo qilishlikka madorlari bo'lmadi. Qo'llarini osmonga ko'tarib yuqori qilib ishora qildilar. Oyisha onamiz, "Seni duo qildi Usoma" dedilar. Usoma ko'zida yosh, qalbi mahzunlik bilan hujrani tark qildi. Rasulimiz alayhissalotu vassalam va Oyisha onamizning o'zlari qoldi. Oxirgi nafaslar, oxirgi yurak urishlar. Oyisha onamiz mahkam bag'riga bosib turar ekan, dunyoda eng buyuk bir ishni qilyotdilar. Dunyodagi eng suyukli habibini ko'ksi ustida mahkam ushlab xayrlashyotdilar. Rasulimiz alayhissalotu vassalam o'xtin-o'xtin nafas oldilar va birdan bal rafiqul a'la deb qo'yardilar. Balki Rasulimiz alayhissalotu vassalam rafiqul a'loga deyardilar. Va shu holatda qo'llarini yuqoriga ko'tarar, La ilaha illalloh diyar va Oyisha onamizning bag'rlariga mahkam yopishardilar. Oyisha onamiz aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni peshonalaridan ushlab mahkam bag'rimga bosib turdim. Shu payt u zot oxirgi nafaslarini oldida boshlari bilan shundoq ko'ksimga egilib qoldi. Nafaslari to'xtadi, yuraklari to'xtadi. Men nima qilishni bilmay qoldim dedilar. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam vafot ettilar. Asta boshlarini yerga qo'ydim. U zotning og'izlaridan muborak so'laklari meni tanamga ham tekkan ekan. U zotdan chiqayotgan muattar hid shunda yotkizdim dedilar. Ayol ekanman, o'zimni boshqara olmay qoldim. Zero musibat yetganda o'zingizlarni qo'lga olinglar deb o'rgatgan bo'lsalar ham yuzimni shapatalashimga to'g'ri keldi. Yuzlarimni urib yig'ladim. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ketdingizmi? Vafot qildingizmi deb yig'ladim. U zotning yig'laganlarini eshitib tashqarda poylab turgan sahobalar qo'rqib ketdilar. Birdan Madina masjidida to'lib turgan sahobalarni hammalari bildiki, Oyisha onamiz yig'laganlaridan ular dunyodagi eng og'ir musibatga uchrabdilar. Birdan ovoz chiqib ketdi. Azizlar, Madina yig'iga to'ldi. Madina qorong'u zulmatga botib ketdi. Bir paytlar Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan judo bo'lganda oddiygina bir yog'ochdan bo'lgan minbar yig'lagan bo'lsa, endi insonlar qanday yig'lamasin? Odamlar yig'ladilar. Osmon zulmat ichida.
Anas radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasulimiz alayhissalom Madinaga kelganda insonlarni xursand bo'lganidaqa xursandchiligini ko'rmagan bo'lsam, olamdan o'tganlaridagi qayg'usini ham boshqa ko'rmaganman dedilar. Eng qayg'uli kun shu kun bo'lgan. Butun odamlar o'zini yo'qotdi. Bir-birlariga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etibdilar degan gapni eshitishi bilan odamlar nima qilarini bilmay qoldilar. Ba'zilar o'tirib qolgan, ba'zilar gapira olmay qolgan, ba'zilarining yig'ilari ovozdan chiqmay qolgan, nima qilarini bilmay qoldilar. Hatto eng quvvatli bo'lgan, eng shijoatli bo'lgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga bittasi kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar deyishi bilan qo'lidagi qilichlarni xinidan chiqardida, kim shunday desa qo'lini chopaman, kim shunday desa oyog'ini chopaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lmaydilar. U zot xuddi Musa alayhisalom ketib qavmiga 40 kundan keyin qaytib kelgandaqa keladilar. U zot o'lmaydilar deb baqirardi. Sahobalar o'zini yo'qotgan, hamma qayg'u alam ichida qoldi. Faqatgina Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu gina o'zlarini ushladilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi bo'lib qoldi deb umid qilib uylariga ketuvdilar. Xabar kelgandan keyin chopib keldilar. Kirsalar Oyisha onamiz o'tiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yotibdilar. Ustilariga choyshab yopib qo'yibdi. Bir paytlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirganda shu yerda "Ey Abu Bakr" deb kutib olgan, tabassumla gaplashgan, kelganlarda suhbat qilgan soat ustilarida choyshab yopiliq turibdi ya. Abu Bakr Siddiq basuhur oldilariga keldi. Yuzlarini shundoq ochdi. Peshonalaridan o'pdi. Yuzlaridan o'pib turib, yig'lab turib aytdilarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, anta tibta hayyan va mayyitan" dedilar. "Ya Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, siz hayotligingizda ham shunday go'zal edingiz, mayitligingiz ham go'zal" dedilar. Peshonalaridan o'pdilar. Yuzlaridan o'pdilar, soqollarini siladilar, vidolashdilar, ko'zlaridan yosh oqizib, o'pib-o'pib yana ustiga choyshabini yopib qo'ydilar. Tashqariga chiqdilar. Umar radhiyallohu anhu to'xtamasdan yana baqirardi. Oldilariga keldilarda, "To'xtang ey Umar, baqirming" dedilar. Baqirdilar, "Kim Rasulullohni o'ldi desa chopaman" deb turibdilar. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarini chaqirdilar. "Ey odamlar, ya Yuhannas, bu yoqqa kelinglar" dedi. Hamma keldi. Agar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu shunda jasorat ko'rsatmaganlarda, shunda o'zlarini ushlamaganlarda ummat holi nima bo'lardi-kin bilmaymiz. Ularga qarab aytdilarki, "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, biz sizdan uzr so'raymiz. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bu dunyoda Havzi Kavsar bo'yida ummatlaringizni kutib turganda, uzoq o'lkada yashagan O'zbekiston diyorida 14 asr keyin dunyoga kelgan va sizni sevgan, 14 asrdan keyin bo'lsa ham sizni vafotingizga yig'lagan biz ummatingizni ham shafoatingizga olishingizni umid qilib qolamiz. Ushbu mavizani eshitgan va sizga salovat va salom aytganlarni Allohdan so'rab qolamiz. Robbim, hammalarimizni Rasulimiz alayhi salomning muborak ravzalarida turib u zotga "Assalomu alayka ya Rasululloh" deyishlik baxtini nasib qilsin. Assalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.